Bugun men sizlarni Qozog'istondan to'g'ridan to'g'ri vagonlarda tushiradigan unlarimiz bilan tanishtiraman. Qozog'istondan Xan yashil qopli unimiz, qizil qopli unimiz, Salomat unimiz, Zo'r, Kerement, Zo'r bilan Salomat unimizni 25 kilo, 50 kilolilari ham bor. Va bizda undan tashqari O'zbekistonni совместный unlarimizni 30 dan ortiq turlari mavjud. Agar bu unlar kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Bugun men sizlarni Qozog'istondan to'g'ridan to'g'ri vagonlarda tushiradigan unlarimiz bilan tanishtiraman. Qozog'istondan Xan yashil qopli unimiz, qizil qopli unimiz, Salomat unimiz, Zo'r, Kerement, Zo'r bilan Salomat unimizni 25 kilo, 50 kilolilari ham bor. Va bizda undan tashqari O'zbekistonni совместный unlarimizni 30 dan ortiq turlari mavjud. Agar bu unlar kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing.